Bu Hashvash sahifasida umid qilamanki sizga kerakli bo'lgan retseptlarni biz taqdim eta oldik. Tez taom tayyorlab yaqinlaringizni xushnud etish uchun yaxshi imkoniyat uy bekalari unumli foydalaning. Biz bu arada endi mana mehmonxonaga ko'chib oldik go'zal bilan birgalikda, chunki hurmatli mehmonimiz tashrif buyurdilar. Mehnat shuhrati ordeni sohibi, O'zbekiston xalq artisti Mansur aka Toshmatov. Assalomu alaykum Mansur aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush ko'rdik sizni omon-omonda. Xush bo'linglar. Rahmat. Mana shunday har doim yaxshi kayfiyatdasiz, ko'tarinki ruhiyatdasiz. Nima bu siringizni bizga oshkor qiling? Endi bu bu sir nima deydi? Qondan o'tgan desa ham bo'ladi yoki mana deylik quyoshga qarasam hali batareykaga o'xshab energiya olaman, kuch olaman. Bir kun dadam osh qilayotgan ekan, hamma yugurib yuradi, dadam osh qilayotgan. Lekin men konsertga ketyapman. Hech kim qolmabdi yonimda. Qarasamki, men bitta o'zim yugurib yuribman. Oshni oldida, qozonni oldida dadam uni olib kel, buni olib kel deb jahlim chiqib ketyapti. Shoshayapman, xavotir olyapman. Keyin bitta o'g'lim bitta piyoz olib kelgin dedim. Endi u oxirgisi yetib, mayalga kelgandan keyin qancha deb yuribman. Osh joyda. Şimdi dedem sekiye hemen akpayın karab. Kelleyin deyip olsa bitti alıp gel o. Ana şundan ki hamma halinde kadar kanserden yesimden çıkıp gitti. Keyfiyat kurtarıldı. Bir kovatır hali hoşlardı, damladı, saldı ki ben gittim hoş kanserden. Şimdi hazır narsalar, hazır sözler bilen, yakışı mutayiba bilen. Bana şu ne deydi, halkta içinde yürürsünüz, uziz için hem kursançilik. Ve halk için hem ne deydi, kursançilik, yakışı keyfiyat. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, Mansur Toshmatovni eng asosiy sirlari o'zlarini yaxshi odamlar bilan qurshab olgan ekanlar. Endi yomon odam yo'qda endi yo atrofimda. Endi Mansur Toshmatov erta tongni choy bilan boshladilarmi yoki qahva bilanmi? Albatta choy. Achiq pomir choy. Ko'pincha uni ustiga yana sut ham qo'yiladi. Ya'ni hali slivka deyiladi-ku. Xo'sh, uni endi u shirin choyda, u shirin choy. Lekin baribir ana shu nima deydi nonushtadan keyin baribir bir soat o'tar o'tmas qahva ichiladi. Qattiq espresso degan qahvani bir kafelarda endi uyda qila olmaymiz baribir u narsani. Chiroyli bir manzaralarni tomosha qilib, atrofga qarab bitta o'shani taomil qilinadi shu. Bolalik chog'laringizda onajoningiz nonushtaga nimalar tayyorlab berardilar? Esingizdami hali ham? Rahmat onamizni eslab, yo'qlab. Onamiz endi uy bekasi edi-da. Biz 7 ta o'g'il qiz shu har doim yoshlarimiz ham bir-birimizga yaqin. Hammamiz bir ertalab bir tursak, haligi nima deydi, bitta haligi futbol komandasi turgan deb bo'ladi yoki 7 ta farzand o'zi emas. Hammani nonushtaga chaqirib, ular ertalabdan tandir bo'lardi biz uyimizda. Tandirga kichkina-kichkina sonsalar ham yopardilar. Bir yaxshi hali shirmoy nonlar yopardi. Ana shularda hozir eslab shunday sog'inamizki, albatta o'sha ayniqsa o'sha uydan chiqib ketyapti, maktabga ketamizmi, institutgami, shu nonushta juda kuchli bo'lardi, shu nonushtadan chiqib ketardik. Bolalikda ukalaringizning xatolarini bekitgan ekansiz, hattoki otangizning oldilariga borib turib bergansiz. Buning sababi nimada ukalar? Qayerdan bildingiz bunaqa sirlarimni? Hatto shunday bir an'anaga aylandiki bu narsa. Mana masalan kichkina ukalar, endi kichik edik, kichkina edik. Endi kichkina ukamiz deylik bir 4-5 yosh bo'lsa, endi uyda, hovlida albatta bir o'simliklar, ya'ni daraxtlar, deylik, uzum. Bir kun bittasi bir kichkina ukamiz 4-5 yashar. Endi uzumni ko'proq kesib qo'yibdi, chekanka qilaman deb. O'shinga dadam jahli chiqib bizni qator qilib qo'ydi-da, shu bilan uzumni kim kesdi desa, hali hech kimdan surishtirmasdan birdaniga kichkina ukam Mansur dermiş. Keyin o'shandan keyin hamma shunaqa qator turganda bir qandaydir noxushlik chiqib qolsa, bir xato bo'lib qolsa uyda, buni kim qildi Mansur deb javobini nima deydi, savolni oxirigacha eshitmasdan ham buni kim qildi deguncha o'sha Mansur tayyor bo'lib turardi. Keyin u narsani albatta otamiz bilib qoldi. Albatta bilib qoldi. Endi keyin undan keyin hech kim nima deydi, urushmay ham qo'ymay ham qo'ydi. Shu chunki men ularni nima deydi, ukalarimni ayab
ularni hali xatosini o'z zimmamga olib, o'z boshimga olib, mana shu man qildim, mandan o'tdi degandek, ularni anaqasini aybini men o'zimga tortardim. Juda mehribon aka bo'lgan ekansiz. Endi yo'q, u mehribonlikdan oldin biz endi vaynushkalar ham o'ynardik, bir-birimiz bilan mushlashib ham ketardik. Lekin agar deylik, maktabda yoki bir joyda bizni aka-ukalarda bittasiga birov xafa qilaman yoki bir narsa ortiqcha gap qiladigan bo'lsa, to'rttalamiz yoki beshtalamiz yopishib ketardik, birgalashib aytayapman-ku, komanda edikmiz, otryad. Mansur aka, endi odam ulg'aygandan keyin farzandli bo'ladi, nabirali bo'ladi. Mana shu farzand yoki nabiralaringiz orasida kichkina Mansur Toshmatovni ko'ra olyapsizmi? Bormi shunaqa sizni davomchingiz bo'ladigan, ko'p jihatlari sizga o'xshaydigan nabirangiz yoki farzandingiz? Eng kichkinasi 5 oylik. Mana shu karantinda tug'ildi. Mana shu pandemiya boshlanganda 6-aprelda tug'ilib. İsimlerini bilseyiz. Nima ekan? Hozir yangi ismi chiqdi. Sarahon. Sarahon. Sarochka. Umrlari bilan bergan bo'lsin. Keyin undan sal kattasi 2 yashar, Luiza. Endi men bulardan hech bo'lmasa bulardan chiqarmakan. Mana 2ta qizim bor, farzandim. Ulardan chiqmadi. Ular psixolog bo'ldi, yaxshi, o'zi o'qimishli, institutlarni bitirib, nima deydi, oliy ma'lumotli. Lekin mana yo'limdan chiqib qo'rqyapti shekilli. Men ularga qattiq konkurentsiya bo'lamanmi, deyma. Yaqinda bittasi menga dedushka dedi menga. Menga men gitara chalishni o'rganmoqchiman. Hayron bo'lib qoldim. Yaqinda bo'ldi, bu bir oy, ikki oy ichida. Yugurib birdaniga men endi xursand bo'lib ketdim. Borib yugurib bir joydan gitara topib keldim-da, mana senga gitara. Anaqasi yo'qmi deydi hali mediatori cholib. U qarang endi men. Bu qarachilik endi mayli. U boshqa nevaralarim unga aytadiki, "A bir daraxtdan bitta cho'p olib, cholaverasan" deb. Hamma narsa endi qiziqyapti. Balkim o'sha u katta nevaram Timur. Balkim mani yo'limdan ketarmikan, hech bo'lmasa mana shu gitara cholarmikan. Sal boshqacharoq bo'lsa, lekin san'at yo'lidan ketsa, albatta men uchun bu har tomonlama yaqin bo'ladi. Xursandchilik bo'lardi. Endi Mansur aka, o'tmishga nazar soladigan bo'lsak, ko'proq nimalarni sog'inasiz? O'sha paytdagi ilhomga, ijodga to'la Mansur Toshmatovmi, sochlari jingalak Mansur Toshmatov, nimani sog'inasiz? Har bir inson, mana masalan deylik, ota-onalardan ham so'rasangiz, "O, yoshlik, deydi, yoshlik qanday yaxshi zamonlar bo'lgan" deydi. Endi hamma yoshlikda hamma ko'p narsa yaxshilik bo'lgan. Endi ko'p narsaga nima deydi, biz javobgar bo'lmaganmiz yoshlikda. Ha, mas'uliyatkam bo'lgan. Men eslamaslikka harakat qilaman, chunki eslasangiz tortib ketadi. Lekin albatta men yoshlikni o'ylayman, eslayman. Yoshlikda nima deydi, ko'p narsa birinchi marta bo'ladi-ku. Birinchi muhabbat, birinchi aytilgan qo'shiq, birinchi sahnaga chiqishingiz, shu narsalar hammasi esda qoladi. Endi ko'pincha agar endi men eslamayman desam ham baribir shinavandalar yoki nima deydi, bir tomoshabinlar kelib, mana yoshimdagilar aytadi, "O, esingizda bormi?" deydi. Yodga soladi. Yodga soladi. Shu narsalar o'zimcha shuncha yil yashab qo'yibman-u deb xavotir olib ketaman, qo'rqib ketaman. Lekin bu narsa, bu hammasi boylik. Bu hayot, bu tajriba. Agar deylik, mana shu vaqtgacha nima deydi, yaxshi natijalar bilan kelgan bo'lsak, sog'omon mana shu to'g'ri yo'ldan yurib, demak, to'g'ri hayot kechirgan ekanmiz. Yaxshi o'zimni xohlagan kasbimni tanlab, o'zimni sevgan kasbimni tanlab, endi ko'p odam xafas ham qiladi, chunki ko'pchilik odam o'zini tanlagan kasbini yoki qandaydir orzusini boshqa joydan topishi mumkin. Lekin men orzu qilgan narsa ro'yobga chiqdi. Mansur aka, hech kimga sir emaski, siz bir qancha xalqaro musiqiy tanlovlar g'olibi bo'lgansiz, ularda yaxshi ishtirok etgansiz va shu bilan bir qatorda mana yaqindagina bir necha yil muqaddam Rossiyaning Golos 60 plus loyihasida ham qatnashdingiz. Qo'rqmasdan. Chunki baribir ayrim hattoki birozgina tanilib qolgan yoshlarimiz ham, "Men tanlovda qatnashmayman" deganlari ham bor, lekin siz qo'rqmasdan shu tajribalardan qo'rqmasligingizni men tushunib yetdim. Shu paytda tasavvur qiling, hech qaysi bir juri a'zolari sizga o'girilmaganda qanday bo'lar edi?
Men bitta fikr bilan mana shu ko'rik-tanlovga qatnashganim. Qatnashuvchilarning ichida ko'pchilik mani tengdoshlarim, professional san'atkorlar ham bo'lgan. Ana shular bilan ko'rishib, ular bilan gaplashish uchun mana shu konkursga kirdim men. O'sha yerda ochiqchasiga aytdim mali tashkilotchilarga. Asosiy maqsadim shuki, mana shu ko'rdim mana Rossiyaning birinchi kanalini ikkita efirini nima dedi? Nima dedi? Ikkita efirida qatnashdik, chiqdik mana ko'rik tanlov mana hattoki o'sha jurining ichidagi Lev Leshenko ham mana eski qadrdon do'stim. Sergey Manukyan, Natalya Nurmuhamedova, kazo shunaqa kasbdoshlarim 60dan oshgan. Shular bilan ko'rishib, shunday bir hali o'sha ko'rik tanlov tayyorlanayotgan jarayonning ichida ham shunaqa hazillashib, shunaqa xaholab, hangomalar qilib, hattoki bizni haligi assistentlar, rejissyorlar bizga shunday do'q qilishdiki, biz sizlarni chiqarib tashlaymiz, nima shoq qilib ko'taryapsizlar? Nima shunchalik qattiq kulyapsizlar? Yoshlikni eslagansizlar. Biz yosh bo'lib qoldik-da, shu eng avvalambor mana shu taraflariga qarab o'sha konkursga qatnashdim. Mana shu haligi nima deydi, odamlar bilan muloqot bo'lishga didor. Konkurs naqayu, muhimu, lekin didor g'animat. To'g'ri. O'sha yerda Valeriy Miladze sizga shu yoshingizda ovozingizni qanday saqlab qoldingiz degan savollariga gruzincha qo'shiqlarni aytib deb javob bergansiz. Aytingchi, gruzin xalqining qo'shiqlari sirlari nimada? Men gruzin tilini batafsil bilaman desam ham bo'ladi, chunki men endi 7 tilda bemalol muloqot qilishim mumkin, lekin gruzin tili juda ham ana shu tillar ichida juda ham yaqinroq. U tilni ham qo'shiqlar orqali o'rganganman. Har bir qo'shiqda endi albatta qandaydir bizga yaqin sharqoniy bir qandaydir notalar bo'lgani uchun men o'zimga juda ham yaqin tutib va o'sha gruzin tilini Valeriy Miladze manchalik bilmaydi. Hattoki haqiqatan. Ana shu biz hazillashib bir qandir eng oson bir qo'shiqni tanladim-da birga ijro etaylik deb. Shuni ham menga oxirgi paytda paskaji slava oddiy so'zlari bir ikkita so'z qaytariladi, xolos shuni aytib unga u gruzincha qo'shiqni o'rgatib va o'sha qo'shig'idan chiqdik ikki ovoz bilan. Endi ularda jo'r ovozlik ko'p. Hattoki ikki ovozlik, to'rt ovozlik, sakkiz ovozlik qilib xor bo'ladi ularda. Ha, xorlari juda ham bir ajoyib eshitdingiz, maza qilasiz. Demak, siz o'sha azal-azaldan gruzincha qo'shiqlarni yaxshi ko'rgansiz, tinglagansiz, kulib yurgansiz, deb. Albatta. Mansur aka, siz Mamurjon Uzoqovning Bu gulshan qo'shiqlarini tinglab, har doim yig'lagan ekansiz va otangiz mana shu qo'shiqni maqom yo'nalishda ijro etishingizni ham xohlagan ekanlar, bilishimizga qaraganda. Lekin siz nimaga maqom yo'nalishida ketmadingiz? Endi dadamga jiddiy o'zimni pozitsiyamni, o'zimni anaqami dunyoqarashimni aytmoqchi bo'lib, dadam bu o'zbek an'anaviy qo'shiqchilik san'atini mendan ming barobar zo'r, ajoyib uddasidan chiqadigan san'atkorlar ko'p. Bitta hech bo'lmasa O'zbekistondan chet el mutaxassisi, chet el qo'shiqlarini aytadigan mutaxassis chiqsin deb ruxsat so'raganda bo'lgan dadam xafa bo'lardi baribir. Lekin men kichkinaligimda ana shu Ma'murjon Uzoqov deganda men albatta Jo'raxon Sultonovni eslash kerak. Chunki ular jo'ravoz bo'lgan. Jo'ravoz bo'lishganki, mana shu Sobir Abdulla she'riga ana shu Bugulshan soz ekan soz, endi men yarim ovozda aytayapman. Ustiga soz etganing keldik. Qadrdonlar davrasida sarafroz etganing keldik. Endi men yosh bo'lib turib, endi kichkina go'dak bo'lib turib, mana shu Jo'raxon Sultonov bilan Ma'murjon Uzoqovlarning ovozlari shunaqa baland bo'lgani uchun, baland pardada bo'lgani uchun
yig'loqroq, ana shunday narsani nima deydi, yig'iga yaqin bo'lgan bir pardalarda aytgani uchun mana shu narsa endi yosh bolalar bir boshqa yosh bolalar yig'lasa ham yig'laydi-ku. Ana shu narsaga men chidolmas ekanman-da. Ta'sirlantiradi. Ha, ta'sirlanib yig'lab. Hozir ana shu narsa qaytib kelyapti. Hozir ana shu Jo'raxon Sultoni bilan Ma'murjon uzoqdi eshitsam endi faqat ko'z yosh emas, tomoqdan ham shunday nima deydi, tushunganingiz uchun yuragingizdan yig'lay boshlaysiz. Chunki unday bir san'atkorlar yo'q. Unday bir san'atkorlar bir yonimizda yo'q. Bilamiz, siz Sevara Nazarxonni, qolaversa Larisa Maskalyovani ustozisiz. Bugungi kunda nimaga shunaqa yarq etgan shogirdlar chiqmayapti? Hozir ham shogirdlaringiz bormi yoki hozir to'xtatganmisiz ustozlik qilish? Yo'q, shogirdlar bor. Xo'p, shogirdlar bor. Va men ularni hozir nima deydi? Hozir jarayon, ya'ni ularni tayyorlash jarayoni ketyapti. Shuning uchun bularni hozir ismlarini aytmay nima deydi? Sirni oshkor qilmay deyapman. Chunki mening yo'limda albatta u xonandalar, mani shogirdlarim albatta bir ikkita xalqaro ko'rik-tanlovlarni g'olibi bo'lib chiqish kerak. Ana shunda u harakat qilish mumkin. Mana shu albomlar yozib yoki deylik katta sahnaga chiqib, ularni chiqishga bir qandaydir yordam berishga nima deydi, haddimiz sig'adi. Demak, birinchi poyda bor, o'sha baribir tanlovlarda pishib ozgina pishish kerak. Bu imtihon. U haqiqiy. O'tib ana keyin xalqqa taqdim etsak bo'lar ekanda. Manzur aka, bilamiz juda ham quvnoq insonsiz, shuning uchun siz uchun atalgan maxsus bir viktorinalarni tayyorlab qo'ydik. Qarshi bo'lmasangiz, monitor oldiga sizni taklif etmoqchimiz. Marhamat. Marhamat Manzur aka. Mana shu yerda o'tirasiz. Xo'sh, ana endi o'yinimiz shartlari haqida to'xtalib o'taman. Mana siz san'atga kirib kelganligingizga 50 yil bo'ldi. Yo'q, yetmay turibdi. Nasib etsa yaqinda 50 yil bo'ladi. Siz endi ko'plab hamkasblaringizni yaxshi taniysiz. Hozir shuni tekshirib ko'ramiz, chunki bizni tanlovimiz aynan foto mix. Ikkita san'atkorni yuzini yarim-yarimdan qo'yganmiz. Biri o'zbek estradasidan, biri jahon estradasidan bo'ladi. Siz ularni tanishingiz kerak. Finalda esa 4 ta san'atkorni yuzidan mix tuzilgan. Kimlar ishtirok etganligini topishingiz kerak. Shartimiz tushunarli bo'lsa, biz boshlaymiz. Mana birinchi foto surat. Kimlar aks etgan bu yerda? Menimcha darrov topa olasiz. Xo'p. Osonidan boshladik-da. Ko'zlari Nasibaxon Abdullayevaga o'xshab turibdilar. Soqol mo'ylovchi? Soqol mo'ylovchi Valeriy Miladze. Sizning do'stingiz. Valeriy Miladze, aniq javob, tabriklaymiz. Xo'p, ketdi, keyingisiga o'tamiz. Pastdagisi sal kimnidir eslatyapti. Yo'q, men ko'zlari Farruh akamga o'xshab ketyapti, Farruh Zakirovga. Xo'p. Lekin bu yog'ini tanimayotirman. Einsteinga o'xshatib yubordim. Yo'q, Einstein emas. Surati bor-ku, Einsteinni tilini chiqarib turgan. Yo'q. Farruh akamni topdim, bu yog'ini topolmayman. Bu ham sizga yaqin inson. Ikkalasi o'zbek esa. Ikkalasi o'zbek bo'ladigan bo'lsa, bo'lmasa Sevara Nazarxonga o'xshashib ketyapti bu yoqlar. Lablari, kulishlari. Tepada? Tepada Farruh aka. Farruh Zokirov O'zbekiston xalq artisti hamda O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Sevara Nazarxon, bu ham aniq javob. Menimcha sizga oson bo'lyapti. Siz juda qiynatmaylami? Qiyinroqlaridan bering iltimos o'rtoq rejissyor. Yo'q, unaqa unchalik emas. 3-chi topshiriq. Ana qiyin deganingiz uchun ana qiyinlari ketdi. Sekin-sekin qiyinlashib ketadi. Ko'zlari Larisa Maskalyovaga o'xshashib ketyapti. Bu ham shogirdingiz. Pastdagi qismida kim? Pastdagi qismida u ham chet el xonandasi bo'lmasa kerak. Yo'q, o'zimiznikidan. Juda ham mashhur. Xalqimiz suygan xonandalardan. Xalqimiz suygan xonandalardan yoshlari Sherali Jo'rayevga o'xshab turibdi. Sherali Jo'rayev hamda Larisa Maskalyova. 4-chi topshiriq. O! Две примадонны. Абсолютно. Bitta so'z bilan ifodalab qo'ydilar to'g'ri javobni. Yulduz Usmonova yuqoridagi, bu yoqdagi Alla Borisova. Juda ham to'g'ri. Yana bir to'g'ri javobni sizni tabriklaymiz. Keyingisi qani qiyinlashib borarmikan? Yo'q, qiynatmaylar. Xo'p, keyingisi juda ham qiziq bo'ladi. E.
Hayrattalar. Ben hayrattaman. Kim bilen kim? Çünkü hayrattaligim şundaki. Çünkü hazır. Nahot ki Jamshitaka yuqorisiga. Yo, men endi alik mana o'zimni ko'ynagimdan tanidim. Pastdagisi aniqsiz. Aniq. Tepadagisiga taxmin? Tepadagiga taxmin Jamshid Zokirov bo'lsa kerak. Aniq. Ayniqsa o'zimni topganim. Chunki hali quloqim uzayib ketgandi. Bizda hali topshiriqlar tugamadi. Keyingisiga o'tamiz. Bu hisob bo'yicha 6-chi foto mix. Ko'p qiynatmanglar. Ko'p qiynatmanglar. Hop, bucha. Qiynlashyapti. Istamagan mo'ylovlarini tanadi. Tepadagisi ham juda mashhur xonanda, yoshlarimizni sevimli xonandasi. Ko'zlari yarashibdi Rustam akamga. Chiroyli portret bo'ldi. Aha. Nahotki, nahotki Gulsanam. Nahotki. Gulsanam amazo aytma degan taxminingiz bor? Taxminim shu. Lekin mana shu joyda birozgina adashdingiz, Rustam Sadullayevni to'g'ri topdingiz. Tepadagisi esa Rayxon edilar. Oy, Rayxon. Xo'p, yana bir foto mix. Juda ham bir yoqimli foto surat emas, lekin tanishga harakat qiling. Rossiya san'ati vakili Leonovga o'xshab ketyapti tepasi. Xo'p, Leonov pastagisi o'zimizniki. Pastagisida pastagi shahzoda bo'lsa kerak. Aha, Yevgeniy Leonov hamda shahzoda, aniq javob bu ham. Tabriklaymiz. Zo'r ishtirok etyapsan. Endi finalga keldik amallab. Finalda aytib o'tganimdek, 4 ta chehrani mix qilganmiz. 4 ta xonanda yoki san'at vakillari. Ijodni qarang, ijodni. Bu juda ham qiyin lekin. Juda. Juda bo'lmasa ikkitasini toparsiz, Mansur aka. Bilmadim endi qanaqa bo'lar ekan. Masalan, yuqorida qaysi burchakdan? Yuqorida, chap tarafda. Yuqori chap tarafda. Ma'lum tanish ko'rinyapti. Tanish ko'rinyapti. G'ulom akamning ko'zlariga o'xshash. G'ulomjon Yoqubov juda ham to'g'ri. Hop, o'ng tarafga o'tamiz. O'ng tarafda. Taraf tepada. O'ng taraf tepada. Yordam beramiz. O'ng taraf tepada. Yoki bermaymiz. Kino olamiz. Aktrisalarimizdan mashhur. Hozir. Hamza teatrining aktrisasi nima dedi, sahnada boshlovchilar ham. Ha, to'g'ri, yaqin kelyapsiz. Ismlari D harfidan boshlanadi. A? D harfi. Ha, Dilnoza Kubayeva. Dilnoza Kubayeva. Ismlarini eslay olmadilar, lekin topdilar aniq. Xo'p, 3-chi fotosurat, o'ng qo'l pastdagi. Xafa bo'ladilar agar. O'ng qo'l pastdagi surat. O'ng qo'l yana o'sha kino olami, teatr olami. Chap tomonda? Ha. O'ng qo'l chap tomonda. Chap tomon pastki surat. O'zbekiston kinosi vakilimi? Ha, demak, Yodgor aka Sagdiyev. Juda ham aniq. Yodgor Sagdiyev. Tomoni bilan. Va nihoyat oxirgi bo'lak qoldi. 4-chi bo'lakda kim aks etgan? Endi bu kishini estrada xonandasi. Mushtidan tanimayapman-ku. Juda ham kam narsa aks etgan, juda ham kam ma'lumot bor bu suratda. Shu lavlarni bir chekasidan tanib olmasangiz agar. Yo, tanimayapman. Bu Muhriddin Xoliqov. Muhriddin Xoliqov. Lekin haqiqatan ham hech kim menimcha topa olmagan bo'lardi, chunki asosan qo'llari aks etib turibdi, yuzlari deyarli aks etmagan. Ammo sizni menimcha mag'lub deb topa olmaymiz, chunki juda ham zo'r ishtirok etdingiz, tabriklaymiz. Rahmat. Qoyil. Yaxshi ishtirok etdingiz. Mansur aka, endi fursatdan foydalanib bugungi mazmunli suhbatingiz uchun, bizga yaxshi kayfiyat ulashganligingiz uchun sizga cheksiz minnatdorchiligimizni izhor etib qolamiz, Mansur aka. Xursand bo'ldik sizni ko'rib. Hamisha mana shunaqa quvnoq inson bo'lib yuring. Qalbingiz doimo mudom yosh bo'lsin. Rahmat.